Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar. Sizlar bilan men Rahmonov Rustam. Aziz vatandoshlar, ushbu video rolikda aytadiku, jay darsiga tushuntiraman va sekinroq gapirishga harakat qilaman, chunki sizlar hammasini doskonalni tushunishingiz uchun. Demak, buni oldingi videoda Vadim Kojinov bilan video qildim. Onlayn tarzida intervyu qildik. Netu dengi dla patenta mavzusi ostida video bo'ldi. Ushbu video do'stlar aynan mana shu millionlab yurtdoshlarimizni patent masalasini vaqtinchalik mana shu karantin periodida to'xtatib turishini davlatdan challenge orqali so'ralyapti. O'ylaymanki, yaxshi xabar bo'lib qolar. Demak, biz bunga ishonamiz va qo'ldan kelguncha harakat qilyapmiz. Keyin videoning tagida bir-ikkita kommentariyalar o'qib qoldim. Juda ham ko'p yurtdoshlarimiz yordamga muhtoj ekan. Demak, yozilgan kirib o'qishingiz mumkin nolingi videoni kommentariyalarini 40% kommentariyalar faqat yordam so'rash bilan apredelit qildik 40%. Va u yerdagi kommentariyalar shulardan iborat. Birinchi kommentariya nima uchun Rustam Rahmonov siz Vadimga shunaqangi savol berdingizki, agar pulsizlikdan o'zimizikilar qanaqangidir bir noqonuniy ishlarga yo'l noqonuniy ishlar qilib qo'yadi deb savol berdingiz deb yozilgan ekan kommentariyada. Вы же сами понимаете, если у человека деньги нет, нечего кормить семью, он может на любой поступки идти, то есть совершать вот такие моменты, да, вот. Объясните словами, что так нельзя, вот как-то более грамотно, что... Я думаю, человек это сам понимает. Потому что если человек, например, от того, что у него совсем вот ничего, идет какое-то преступление, он сам в душе знает, что он делает плохо. Вот. И лучше, на мой взгляд, вот многие же люди гордые, особенно касается вот исламских стран, что вот я гордый, там, да, там, так далее. У него есть какой-то друг, ему другу попросить стыдно. Он может быть пойти на какое-то правонарушение. Это большая глупость. Лучше попросить. Просить никогда не стыдно, если он же честно просит. У него же нету тоже там, да? Он не складывает то, что выпросил, да, это как. Bu narsaga e'tibor berdim. Nima uchun aynan bu savolni berganimni tushuntiraman. Demak, bir do'stim, Rossiya fuqarosi, Rossiyada yashaydi. Demak, har bitta rayonni o'zining chati bo'ladi. Masalan, biz ham oladigan bo'lsak, mana metro prospekt Prosveshcheniyaning atrofidagi rayonni o'zining chati bor. Aynan bu chatda shu kim yashaydi shu rayonda, hammasi obuna bo'lgan va bir-biri bilan informatsiya almashadi. Qayerdadir musor yig'ilsa, shu yozishadi muammoni. Yoki qayerdadir kimnidir misol urishsa, o'sha muammolarni yozishadi. Demak, shu oshnam chatda olib o'qiyapti. Chatda shuna yozilganki, bir ayolni magazindan chiqayotgan payt sumkada produktasi bilan muhojir deyilyapti. Produktasini kelib zo'ravonlikcha olib qo'yib ketishgan, bu narsani chatda yozishgan, menga o'qib beryapti. Demak, nima demoqchiman bu gapim bilan? Aynan shu savolni berganimni sababi shuki, mana shunaqangi holatlar kuzatilmasin, bo'lmasin, chunki bu jinoiy ishlar o'zbeklar jahon urush payti, 2-chi jahon urush paytida ham boshqa millatlarga qaraganda ajralib turgan o'rnak bo'lgan. Nimagaki shu urush paytida 600 mingga yaqin yetim yesirlarni O'zbekiston o'z bag'riga qabul qilib, o'zini farzandiday mukammal inson qilib katta qilishgan. Bugungi kunga mana bunaqangi voqealar bo'lsa, bu juda ham ayanchli holatlar bo'ladi. Mana shu nima desam bo'ladi, shu produkti uchun qamalib qolish ehtimollari bor. Ikkinchi mavzu esa bu yerda yozilganki, bizda yeyishimizga ham non yo'q. Kimda qo'ldan kelsa bizga yordam beringlar deb juda ham ko'p kommentariyalar ham bor ekan. Shu munosabat bilan o'tirib o'yladik va o'zimiz qanaqangidir pul ajratdik. O'sha ajratgan pulimizga aynan Rossiyadagi qiynalib qolgan onaxonlardan boshlaymiz. Onaxonlar, otaxonlar, shu nevaralari bilan yashayotgan onaxonlar bor ekan. Shu bilan bir qatorda ayollar, turmush o'rtog'i yo'q, shu farzandlari bor ayollarga qo'ldan kelguncha yordam aksiyasini
elon qumoqçumuz. Bu işte mana şu biznesmen oşnalarım yordan beri şey yaptı. Özləri atagan pulları bor ekan, ular ham ajratdi, biz ham ajratdik. Mana şu puldan endi xalqqa, mana şu aynan qiynalib qolgan özimizni yurtdoshlarga yordam qilmoqchimiz. Agar siz ko'rib turgan bo'lsangiz, hozir mana qiynalgan bo'lsangiz, ekraningizda telefon raqamlarini ko'rib turibsiz. Şu WhatsApp'ga qiynalib qolganingizni bizga yozsangiz yoki video tarzida yuborsangiz, qo'ldan kelguncha o'zimiz borib yordam beramiz va sizga kerakli bo'lgan shu oziq-ovqatlarni yetkazishga harakat qilamiz. Kimda-kim agar Sankt-Peterburg shahrida bo'lmasa yoki Moskva yoki boshqa oblastlarda bo'lsa, ularga ham bir imkoniyat qilib bilmayman, kartasiga pul tashab beramizmi, bir ilojini qilmoqchimiz, shunaqangi bir aksiya uyushtirmoqchimiz. Demak, yana kommentariyalarda o'qib qoldim. Aka, biz ko'chada qolib ketdik, boradigan joyimiz yo'q degan insonlarga aytib qo'ymoqchiman. Aziz vatandoshlar, har bir masalan shaharda Rossiyani Moskva bo'ladim, Peter, Yekaterinburg, O'zbekiston Respublikasining konsulstvolari mavjud. Bemalol borib konsulstvoga murojaat qilishingiz mumkin. Bu dostoverniy fakt informatsiya do'stlar. Konsulstvo yordam beryapti. Kimni uyi joyi, yashaydigan joy bo'lmasa, bemalol murojaat qilasizlar. Konsulstvo sizlarni mana shu uy joy bilan ta'minlaydi do'stlar. Bu narsa Peterda bo'lyapti, qolgan shaharlarda ham bo'lyapti. Buning uchun bu shunchaki og'izdagi gapirmayapman, bu dostoverniy informatsiya do'stlar. Demak, do'stlar, juda ham ko'pchilik koronavirusdan qo'rqyapti, panika hamma joyda. Mani maslahatim, qo'rqmanglar. Uyda o'tiringlar. Mana shu virusni tarqalishiga siz sababchi bo'lib qolmang. Shu uyda o'tirib shu uy ishlari bilan shug'ullansangiz yaxshi bo'ladi. Tushunaman, kimdadir pul yo'qdir. Shu pul bo'lmaganlarga aytib o'tgandek, qo'lingizga kuch yordam qilamiz. COVID-19 koronavirus pandemiyadan qo'rqib, qanchalik odam qo'rqsa, shunchalik immunitet tushar ekan. Bu virusni do'stlar yengib o'tish mumkin. Odamlar ayoqda ham yurib shu virusni o'tkazib yuborishyapti ekan. O'lish statistikasi bor yo'g'i 2%. Davolanadigan kasal deyishyapti ko'pchilik. Eng muhimi immunitetni baquvvat qilib, yaxshi yeb yurish kerak. Inson organizmidagi immunitetda kuchli narsa yo'q. Mani fikrim bu. Shuning uchun eng birinchi panika qilmanglar, qo'rqmanglar. Qo'rqsanglar immunitetingiz tushadi. Ushbu kasallik bilan balki organizm kurash olmaz. Aksiya e'lon qilamiz. Kimda-kim agar bizga yordam bermoqchi bo'lsa, yozinglar shu WhatsAppimizga. Balki kimdadir mashina bordir, shu mashinalar bilan borib narsalar sotib olib, tarqatib beramiz. Mana shu o'zingizlarning hissalaringizni qo'shinglar. Aynan mana shunaqa qiynalib qolgan kunimizda bir-birimizga yelkadosh bo'lib ko'mak berib, shu kunlarda ham bu kunlar o'tadi, ketadi. Lekin mehr, oqibat, mana shu narsalar qoladi. Bugun siz qiynaldingiz, ertaga biz qiynalamiz, siz bizga yordam berishingiz mumkin. Bu hammasi o'zbekchilik, bu hammasi ota-bobomizdan qolib kelgan o'zbek xalqiga bu DNKsiga o'tirib qolgan bir-biriga yordam berish, birlashish va hokazo do'stlar. Demak, sekinroq gapirib, hamma fikrimni sizlarga bera oldim degan umiddaman. Ushbu videorolikka like bosib, kommentariy yozinglar, fikrlaringizni. Ekranlarda ko'rib turgan raqamlarga qiynalganlar murojaat qilishingiz mumkin. Yordam bermoqchi bo'lganlar ham bemalol shu WhatsAppga yozishingiz mumkin. Juda ham ko'p telefon bo'ladi, ko'tara olmayman. WhatsAppga yozsanglar maqsadga muvofiq bo'ladi. Sizlar bilan Rahmon Rustam edi. Hammalarga xayr, ko'rishguncha. Omon bo'ling. Добрый день всем, вот только что на YouTube видео появился, вот спасибо первому вот, наш блогер Стэм Рахманов, говорит хорошие вещи, у нас тоже вот нет деньги платить патент, работы нету, везде карантин, за это нет деньги платить патент.
У меня на патент денег да. вообще нет. Нет денег на патент. Только у меня деньги не работают на патент. Нет денег на патент. Меня зовут Николай. На патент у нас денег нет. Не работает. Что нам делать?